buxoro viloyati Qoraqo'l erkin iqtisodiy zonasida 566 gektar maydonda zamonaviy texnologiyaga asoslangan polimer ishlab chiqarish bo'yicha innovatsion yetakchiga aylanadigan gaz kimyo majmuasini qurish ishlari jadal davom etmoqda ushbu loyihaning o'ziga xos texnologiyalari tufayli markaziy osiyo bo'ylab hech bir raqobatchisi yo'qdir ta'kidlanishicha ushbu loyiha natijasida mahalliy ishlab chiqarish hamda mamlakatimizda import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ko'lamini kengaytirish eksport hajmini yanada oshirishga zamin yaratiladi mazkur majmua o'zbekistondagi metanolni alifenga o'zgartirish texnologiyasi asosida polimer ishlab chiqarish gaz kimyo majmuasi sanaladi bu tom ma'noda sahro bag'ridagi mo'jiza qorako'lning qumtepalarida barpo etilayotgan ushbu zavodning yaratilishi natijasida kelgusida nafaqat buxoro viloyatida minglab ish o'rinlari yaratiladi balki butun o'zbekiston bo'ylab o'n mingdan ziyod ish o'rinlari bilan ta'minlanadi ikki ming yigirma birinchi yilda davlatimiz rahbari qorako'l tumanidagi erkin iqtisodiy zonasi faoliyatini boshlash to'g'risidagi qarorni imzolashi bizning faoliyati asos bo'ldi investorlar bu loyihaga juda katta qiziqish bildirishdi xususan polimer mahsulotlari ishlab chiqarish loyihasi doirasida dastlabki qadamlar tashlandi bugun o'rta osiyoda yagona bo'lgan polimer zavodi o'ylaymanki mamlakat taraqqiyoti uchun ham polimer ishlab chiqarish yo'nalishiga bemalol hissa qo'shadi qolaversa mineral mahsulotlar tayyorlashda ham besh yuz ming tonnaga yaqin ichki bozor talablari to'la qoplanadi metanoldan alifen olish texnologiyasi asosida gaz kimyo kompleksini qurish hamda gaz kimyo texnologik klasterni tashkil etish orqali kelgusida ushbu zavod atrofida yana o'ndan ortiq yirik korxonalar ham faoliyat boshlaydi to'liq quvvat bilan ishga tushganimizdan so'ng korxona yiliga 1 million 100 ming tonna mahsulot ishlab chiqaradi bu investitsiya loyihamiz aminmanki o'zbekistonning sanoat sohasida ko'lami jihatdan eng yirik korxona sifatida ham tarixdan joy oladi birgina shu zavodning qurilish jarayonlarida uch yuzdan ortiq yirik texnikalar mingdan ortiq ishchilar jalb qilingan eng asosiysi bu yo'nalishda eng tajribali kompaniyalar bilan hamkorlik qilib kelmoqdamiz mazkur investitsiyaviy loyiha orqali yiliga 2 milliard kub metrga yaqin gazni qayta ishlash rejalashtirilmoqda noyob texnologiyaga asoslangan metanoldan alifen olish loyihasiga asosan yiliga 280 ming tonna yuqori va 80 ming tonna past zichlikdagi polietilen 300 ming tonna polietilen teraftalat 350 ming tonna polipropilen 100 ming tonna etilen vinil atsetat kabi yuqori likvidli xomashyolar o'zlashtiriladi mazkur zavodning ahamiyati shundayki qayd etilgan xomashyolar yordamida tibbiyot to'qimachilik avtomobilsozlik va boshqa ko'plab sohalarda o'nlab turdagi yangi mahsulotlarni mahalliylashtirish imkoniyati paydo bo'ladi